Assalomu alaykum uzoqdagi yaqin yurtdoshlar, rayondoshlar, shahardoshlar. Mana bugun tunga 12-aprel sanasi soat 1:30 chamasi. Men Xo'jobod shahri pochtasiga keldim. Kelganimning sababi men yaqinda Rossiya territoriyasidan Cherez, Qirg'iziston, o'sha shahri orqali, bilasizlar, o'sha shahri bizga shu Xo'jobod rayon, Bulog'ish rayonlariga yaqinroq. Shu sababli itemboli biletlar ozmoz arzon bo'lgan sababli Cherez o'sh orqali O'zbekistonga kirib keldim. Va kirib keldim. Hozir kunda Imeyka telefonlarni shu Imeyka raqamlarini O'zbekistonga kelgandan so'ng o'z yurtimizga registratsiya qilyapmiz. Shu masalada men ham oradan kelganimdan so'ng 2-3 kun o'tgandan keyin registratsiya qilay deb o'zimizning rayondagi Beeline shoxobchalariga kirib registratsiya qilmoqchi bo'ldim va to'lovni qilmoqchi bo'lib sim karta ham oldim, o'zim nomimga registratsiya qildirib, so'ng Imeyka kodini jo'natib, arizani qabul qilish uchun kodlarni jo'natgandik. Afsuski, meni Imeykam, meni telefon men kirganimdan so'ng O'zbekiston hududiga meni registratsiya raqamlarim uje Imeykalarimga boshqa birovlar, chujoy, noma'lum shaxslar tomonidan uje Imeykalar, boshqa telefonlar ochilib bo'libdi. Keyin men operator, Beeline operatorlardan so'radim. 1170 raqamiga telefon qilasiz va ular o'z maslahatlarini va qayerdan, nima sababdan qilib berishlarini aytadi. Shu sababli men Xo'jobod bizga katta pochtaga dedi, qaysi shaharlarni u yerda Baliqchi, xolos Andijon viloyatidagi qaysi shaharda bo'lsangiz, qaysi rayonda bo'lsangiz va yaqinroq bo'lsa-da shu pochtaga borasiz deb aytdi operator. Men aytdim, o'zimiz Bulog'ish rayon pochtasi bo'lmaydi ekan, Xo'jobod shahri yaqinroqligi uchun Xo'jobod shahri pochta, katta pochta bo'limiga keldim. Va endi xohlasa kutyapmiz, akamiz bor ekan, shuni kutib xohlasa ekanini bilsam, borqalaydi. Mana akalarimiz ham keldi shekilli. Xohlasa yana videolarimizni kuzatib davom etamiz.